التوابع طابيلر. قد يسري إعراب الكلمة على ما بعدها بحيث يرفع عند رفعها وينسب عند نسبها ويجر عند جرها ويجزم عند جزمها، ويسمى المتأخر تابعا. Gahda kalimaning i'robi o'zidan keyingisiga yuradi. O'zidan keyingisiga o'tadi. Avvalgisi raf bo'lgan paytda raf qilinadi, nasb bo'lgan paytda nasb qilinadi, jar bo'lgan paytda jar qilinadi, jazm bo'lgan paytda jazm qilinadi. Keyingi kelayotgani tobe deb nomlanadi. Mutaaxir keyin keluvchi, kechikib keluvchi degani. Wattawabi'u arba'atun: نعت وعطف وتوكيد وبدل. طابيلر تورتا: نعت، عطف، توكيد، بدل.